Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Obamaning davri tugadi. AQSh prezidenti Barak Obama seshanba kuni kechqurun amerikaliklar oldida davlat rahbari sifatida so'nggi nutqini so'zladi va unda o'zining 8 yillik prezidentlik faoliyatini sarhisob qildi. Obamaning fikricha, natijalar ijobiy, hamjihatlikdagi xatti-harakatlar samarasi o'laroq Amerika 2009-yilga nisbatan yanada farovon va qudratli bo'ldi. O'z lavozimini tark etayotgan prezidentning fuqarolarga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy g'oyasi Amerika demokratiyasi buyukligi hamda uni ichki va tashqi tahdidlardan himoya qilish zaruratdan iborat bo'ldi. Obama Rossiya va Xitoyni dunyodagi ta'siriga ko'ra AQSh bilan tenglasha olmaydigan raqiblar deb atadi. Barak Obama eng avvalo Amerika jamiyati va butun dunyoning iqtisodiy emas, ma'naviy qadriyatlar muhofazasidan xavotirda. Zero uning fikricha Amerika dunyo yetakchisi hisoblanadi. Davlat rahbari shuningdek demokratiya va qonunlarga hurmatning zaiflashuvi fuqarolik va xalqaro urushlar tahdidini keltirib chiqarishdan ogohlantirdi. Shu bois butun dunyoda demokratiya ideallari uchun kurashish zarurligini qayd etdi. Shu o'rinda u prezidentlik lavozimida oxir-oqibat yopilmagan Guantanamodagi qamoqxonaning yopilishi tarafdori bo'lgani, fuqarolarni nazorat qilish organlari amaliyotini isloh qilgani, qiynoqlarga chek qo'yib, terrorizm bilan kurashganini eslatib o'tdi. Aynan shuning uchun men musulmon amerikaliklarning kamsitilishiga qarshiman deya ma'lum qildi Obama zaldagi olqishlar fonida. Erkinlik va qonunni hurmat qilish butun dunyo bo'ylab qisqarar ekan, millatlar orasidagi ichki urushlar ehtimoli va bizning erkinligimiz oxir-oqibat xavf ostida qoladi deb hisoblaydi u. Obamaning fikricha dunyodagi tartib-intizomga islom nomidan ish qiluvchi fanatlar va ba'zi mamlakatlardagi diktatorlar xavf solmoqda. Davlat rahbari Amerika demokratiyasi uchun bunday xavf-xatarlar mina o'rnatilgan avtomobil yoki raketadan kattaroq tahdid tug'dirishini ta'kidladi. Terrorizm tahdidi haqida gapirar ekan, Obama uning prezidentlik davrida, ya'ni 8 yil ichida Amerika maxsus xizmatlari va harbiylar 10 minglab terrorchilarni yo'q qilganiga to'xtalib o'tdi. Shuningdek, Obama raqiblarini eslab o'tishni ham joiz deb topdi. Rossiya va Xitoy kabi raqiblar bizning dunyoga ta'sirimiz borasida tenglasha olmaydi. Agar biz qadriyatlarimizdan voz kechmasak albatta, dedi u. Obama Chicago'da McCormick Place markazida ko'p mingli auditoriya oldida chiqish qildi. Amerikaliklar bilan xayrlashish uchun aynan shu shaharning tanlanganligi bejiz emas. Obama uzoq yillar Chicago'da yashab ishlagan. Amerika yetakchisi u uchun kim ibrat bo'la olishi, kimni haqiqiy do'sti deb bilishi va kim bilan faxrlanishini aytib o'tdi. Sen men uchun ibrat bo'lding, sen meni faxrlanishimga majbur qilding va butun mamlakat sen bilan faxrlan, dedi Obama turmush o'rtog'i Michelle'ga murojaat qilib. Turmush o'rtog'i haqida gapirayotgan paytda Obama ko'z yoshlarini zo'rg'a tiyib turganini sezish qiyin bo'lmadi. Michelle LaVon Robinson, girl of the South Side. For the past 25 years, you have not only been my wife and mother of my children, you have been my best friend. You took on a role you didn't ask for, and you made it your own, with grace and with grit and with style and good humor. Obama o'z nutqini 8 yil avvalgi saylovoldi shiori bilan tugalladi. Ha, biz buning uddasidan chiqamiz. Yes, we can. Biroz jimlikdan so'ng, ha, biz uddaladik. Yes, we did. Obama nimaning uddasidan chiqdi-yu, nimaga erisha olmaganiga oid bahslar Amerika jamiyatida hali uzoq davom etadi. Biroq shuni inkor qilib bo'lmaydiki, 20-yanvar kuni hukumatni o'z ittifoqdoshlaridan biriga emas, uning merosini xavf ostiga qo'yadigan va uning aksariyat islohotlarini o'zgartirish niyatida bo'lgan insonga topshiradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.